Bunaqa gabus uydan 3 soatlik uyingiz bo'lgandan keyin hovlini ham kerak bo'lmasa kerak. Sarvar aka nima deysiz? Sen bo'ldi bunaqa lokatsiyada abdumali, men hovli olmagan bo'lardim. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Mana buni qaranglar, terrasalarini, gap yo'q, uning ustiga lokatsiyani qaranglar. 300 kvadratlik gabus uyga tayyormisizlar, birgalashib ko'ramiz. Undan oldin bitta like bosib qo'yasizlar. Qani bismillah deb masjiddan, oshxonadan boshlab sizlarga ko'rsatib beraman. Qaranglar, oshxonamizga ham ayollarimiz uchun barcha qulayliklar mujassam qo'yilgan. Xo'p, pastda mo'kadan tortib, mikrovolnovka, hamma sharoitlar ayollarimiz uchun mujassam qilib qo'ygan. Bu yerda o'tirib taomlanish uchun joylar tashab ketilgan. Uyimizga kelinglar. Asosiy kirib kelish eshigi bu yerda. Marhamat, bu yerda kiyim ilish va oyoq kiyim uchun uzun ketgan koridor va uyimizning mehmonxonasiga marhamat. Qaranglar. Ya mashalloh, mehmonxona bo'lsa shunaqa bo'lsin-da. Ayollarimizni to'g'risini aytinglar, bitta like bosib qo'yinglar. Yoqqan bo'lsa, shaxsan menga juda ham yoqdi. Remontlar, ranglariga yetmisizlar va eng asosiysi bu uyimizda skvoznoy, ya'ni bu tarafda ham oyna bor, bu tarafda ham. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, gостевой санузелimiz bu yerda juda ham chiroyli. Ko'ryapsizlar va birinchi spalnidan boshlab ko'rsatib beraman. Spalnimizdan ko'ryapsizlar, bu yerda ham oynalari bor, o'zining ichida sanuzelga ega. Ya'ni bu uyimizda master spalni bu yerda va keyingi xonalarga ham o'tamiz. Birinchi katta xonalarga kirib chiqamiz, ko'ryapsizlar. Yana bitta spalnimiz. Bu spalnimizni terrasasi ham bor. Xuddi boygi oshxonadan kelgan terrasamizga ulanib ketadi. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli. Ana endi keyingi lokatsiyaga, ya'ni keyingi xonaga o'tamiz. Mana garderoblari podsednikka ega va bu yerda bolalar yotoqxonasi. Bolalar yotoqxonasi deganimiz bilan keyingini qaranglar. Menga ranglar yoqdi. Ayniqsa mana bu lyustrani qaranglar. Qatdan topishibdi. Juda ham qiziqtiryapti menga. Kelinglar, keyingi xonalarni ham ko'rib chiqamiz. Bu yerda bitta vannasi, bu yerda отдельный prachniylari qilib qo'yilgan, ko'rasizlar. Sushilkalarigacha qilib qo'yilgan. Oxirgi xonalarimizdan biri. Bu yerda ham balkonlari bor, ya'ni hovli tarafga, mana devor tarafga qarab turgan. Aytom mana 300 kvadrat bu 3 soatli hovli degani. Kommentariyada yozib ketinglar, gabus uy olarmidi yoki hovli. Menga juda ham yoqdi. Kommentariyada yozib ketinglar. Inshaalloh niyat qilganlar eng kamida har bir insonga mana shunaqa uylarda ota-onasi bilan mazza qilib yashashlik nasib va ro'za aylasin. Bu uyga kimga ravo ko'rsangiz, o'sha eng yaqiningizga jo'natib qo'ying.